Hurmatli obunachi, mana bu yerda esa Jak avtomobillarimiz modellari sotuvda tayyor turibdi va bu modellarimiz hozir рассрочка e'lon qilingan, ko'rsangiz bo'ladi. Xo'p, Jak X200 modelimiz prom tovari mana motor 2 lik atmosferni bo'ladi, 6 kishi 140 dan tashkil etadi. Xo'p, yuk ko'tarish hajmiga keladigan bo'lsak, orqasida 9 kub bo'ladi. Xo'p, mana bu yerda esa Bartovoy tentovka modellarimiz turibdi. Bartovoyimizning uzunligiga keladigan bo'lsak, 320 ga 175 bo'ladi. Balon hajmlari 15 oldi g'ildirak, orqasi 13 g'ildirak bo'ladi. O'sha g'ildirak bazasi, undan tashqari hamda mana qo'sh balon bo'ladi, orqasida ekipajchalik restor ham bo'ladi. Yurishi ancha myaxli bo'ladi. Hozirgi nalichida sotuvda tayyor aytganda рассрочка e'lon qilingan bu modellarimizga, undan tashqari boshlang'ich 50% ni to'laydigan bo'lsangiz, qolganini 13 oyga bemalol 0% ustamalasiz olib chiqsangiz bo'ladi. Bu yerda mana prom tovarimiz 3 ta modelimiz tayyor turibdi Bartovoylar bilan birga. Mana bu yerda ham ko'rishingiz mumkin. Mashinalarimiz taq. Hammasi nalichida sotuvda tayyor. Manzilimizga keladigan bo'lsak, manzilimiz Navoiy viloyati Karmana tumanida Yangiyo'l Regal gastinisadan Yangiyo'lga qarab shunday qaytishingizda mana transport boshqarmasi turibdi. Ana shuni ro'parasidagi Toshkent motor avtosaloni. Hammangizni manzilimizda kutib qolamiz.